Abu Ali ibn Sino 3-bo'lim. Yoshgina ibn Sino tibbiyot sohasida yetuk mutaxassis bo'lib yetishdi. Ibn Sinoning Buxoroda ochgan shifoxonasiga har tarafdan bemorlar oqib kela boshladi. Odamlarning og'zida duv-duv gap. Hamma Ibn Sinoning noyob qobiliyati haqida so'zlar edi. Juda mohir tabib ekanda. Yosh bo'lsa ham juda katta olim ekan. Unaqasini ko'rmaganman. Odob axloqi ham ajoyib. Ishini ham rosa ixlos bilan qilar ekan. Juda oliy janob inson ekan. Kambag'allardan pul olmayapti. Lekin xuddi 1000 dinor bergan odamga qaraganday mehr bilan qarayapti. Ibn Sinoning tabib sifatidagi dovrug'i Buxoro va uning atrofidagi shaharlargacha tarqalib, Sulton Nuh Somoniyning saroyigacha yetib bordi. Qasrda xatarli hodisalar ro'y berayotgandi. Sulton Nuh ibn Mansur Somoniyning xonasida shunday hodisa ro'y berdiki, Ibn Sino umuman kutilmagan natijalarga erishdi. Xo'sh, tabiblar tekshirib bo'lishdimi? Ha, tekshirib bo'lishdi taqsir. Lekin ichkariga hech kim kirmasin deyishyapti. Bu nima degan gap? Men sultonning o'g'li Mansur ibn Nuhman. Otamni xonasiga xohlagan paytimda kiraveraman. Kechirasiz taqsir. Tabiblar aytishyapti. Xo, nimalar deyapsan? Ha. Tabiblarni men chaqirtirdim-ku. Mayli, birpas kuta qolaman. O'z ishini ustasi-ku ular. Menga qara, yana eslatib o'tirishim shartmasdir, a? Sultonning kasalini biror tirik jon bilmasligi kerak. Tushundingmi meni? Tushundim, hojim. Tushundim. Vaziyat juda ham og'ir. Kasallikning sababini bilolmayapmiz. Endi nima qildik? Shunaqa qilib qo'l qovushtirib o'tiraveramizmi? Biror yo'lni topish kerak. Axir Buxoroning eng mohir tabiblarimiz. Hamma gaplaringni eshitib yotibman. Gaplaringdan og'rig'imga og'riq qo'shilyapti-ku. Sizga davo topishga harakat qilyapmiz, hojam. Hech bo'lmaganda og'riqni qoldiradigan dori izlayapmiz. Bergan dorilaringizni foydasi bo'lmayapti. Og'riqdan o'lay deyapman. Tezroq biror chorasini topinglar. Bosh tabib, bitta taklif bor. Zora ushbu taklif mushkulimizni oson qilsa. Bo'l, tezroq gapir. Nima deysan? Ibn Sinoni eshitganmisiz? Ibn Sino? Ha, anavi yangi tabib. Lekin u yosh bo'ladi hali. Tajribasi ham kam, ammo yosh bo'lsa ham kuchli deyishyapti. Buxoroning eng katta tabiblari bizmiz. Tajribamiz ham katta. Biz qila olmagan ishni o'sha yosh bola qilar ekanmi? Biz qo'limizdan kelganini qildik, lekin butun Buxoro Ibn Sino haqida gapirishyapti. Hozirgi holatda kim bo'lsa ham chaqiraylik. Yordam bera olsa bo'ldi. Xudo ko'rsatmasin bu ketishda. O'chir ovozingni. Bo'pti. Chaqir o'sha Ibn Sinoni. Ko'ramiz, o'sha yosh bolani qo'lidan nima kelar ekan. Lekin hali Valiahd Mansur ibn Nuh nima deydi bunga bilmadim. Xullas, shunaqa gaplar og'ayni. Bo'pti. Yaxshi. Borib ko'raman. Lekin oldin ichkarida anchagina bemorlar bor edi. Anchadan beri ular ham navbat kutib qolishdi. U yoqda sulton tursa-yu, siz oddiy odamlarga qarayman demoqchimisiz? Tabobatda boy bilan kambag'alni, sulton bilan oddiy xalqni nima farqi bor? Tabib odamning obro' martabasiga qarash kerak emas. Hammaga bir xil yordam berish kerak. Men uchun hamma inson bir xil. Boyni ham, kambag'alni ham hayoti va sog'lig'iga birday javobgarman. Mayli, nima desangiz shu. Sizlar saroyga boraveringlar. Men ishimni tugataman u orqangizdan yetib boraman. Faqat uzr, bu gap omonat ekan, hech kim bilmasligi kerak. Xotirjam bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xo'sh, jajji malikamizni nima bezovta qilyapti? Valiahd hazratlari. Nima gap? Tashqarida bitta odam kirishga ruxsat so'rayapti.
Kim ekan u? Saroyga duch kelgan odam kelaveradimi, ha? U tabibman deyapti-da. Tabib? Ha? Nima ishi bor ekan? Yoki u ham saroyga tabib bo'lmoqchimikan? Saroy tabiblari sultonning dardini davolay olmay o'tiribdi-ku o'zi. Bilmasam, hojam, yosh yigit ekan, 20 ga ham to'lmagan bo'lsa kerak. Tavba. Ish qilib xayolimga kelayotgan ishlar haqiqatga aylanmasin-da. Bo'pti, kirsin, chaqir. Anovi tabiblarni hammasini chaqir, tez. Xo'p bo'ladi, hojam. Sultonning kasalligini hech kim bilmasin degandim-ku ularga. Lekin baribir gap tarqalib bo'libdi-da. Valiyat hazratlari, chaqirdingizmi? Ha. Qo'riqchi kelib, bir yosh tabib saroyga kirishga ruxsat so'rayapti, deyapti. Sultonning saroyida yosh tabib nima qiladi? Demak, u aniq maqsad bilan kelgan. Qanaqa maqsad? Sultonni davolash. Demak, kasalligini bilgan. Sultonni davolasam mashhur bo'lib ketaman deganda. Aytgandim-ku, valiahdning jahli chiqib ketadi deb. Xo'sh, taxminim to'g'ri chiqdimi? Lekin u juda kuchli tabib, taqsir. Ismi Ibn Sino. Eshitgan bo'lsangiz kerak ismini. 1-2 marta eshitganday bo'lyapman. Lekin kim bo'lsa ham sultonning kasalligini oshkor qilganlaringga bahona bo'lmaydi. Tabib Ibn Sino keldilar, hojam. Ha. Sen ekansan-da. Ha, menman. Mana bu tabiblar otamni davolay olmadi. Seni bo'lsa rosa kuchli tabib deyishdi. Bo'lmasa sen bilan boshqacha gaplashgan bo'lardim. Xo'sh, sultonga shifo bera olasanmi? Shifoni faqat Alloh beradi, taqsir. Bo'pti. Unda Allohga duo qil. Seni qo'ling bilan sultonga shifo bersin. Aks holda Qani, meni sultonni oldiga olib kirasizlarmi, yo'qmi? Ha. Yuring. to'xta. Bu yerdagi gaplar saroydan tashqariga chiqmasligi kerak. Birorta odam bilib qolsa, aybdor sen bo'lasan. Tushundingmi? Men tabibman, taqsir. Obro'si, mansabidan qat'iy nazar, davolagan bemorlarimning sirini saqlash meni burchim. Men sirni juda yaxshi saqlayman. Jumladan sizning siringizni ham. Qanaqa sir? O'g'il sifatida otangiz kasal bo'lganidan xavotir olayotgandirsiz. Lekin valiahd sifatida otangizga bir gap bo'lsa, taxtga siz o'tirasiz. Shuning uchun mana bunday asabiy holatdasiz, taqsir. Nimalar deyapsan? Shunchaki sizni xotirjam qilyapman. Men sirlarni oshkor qilmayman, lekin tashxis qo'yishda ham deyarli adashmayman. Mayli, men boray. Rostdan ham rosa kuchliga o'xshayapti-ku. Ibn Sino Sulton Nuh zamoniga tibbiy tashxis qo'yib, bir qancha giyohlar, dori-darmonlar yozib berdi. Bir muddat davolangach, sultonning ahvoli yaxshilanib, sog'lig'i tiklandi. Sulton yosh tabibni munosib taqdirlashga qaror qildi. Juda kuchli tabib ekansiz, Ibn Sino. Allohning fazli, taqsir. Endi xohlagan narsangizni so'rang. Men sizni mukofotlamoqchiman. Rahmat, hojam. Alloh taolo meni bemorlarning shifosiga sababchi qilsa, men uchun bundan ortiq mukofot yo'q. Alhamdulillah. Men siz haqingizda ancha so'rab surishtirdim.
Siz ilm olishni, kitob o'qishni juda yaxshi ko'rar ekansiz. Ha, shunday taqsir. Yaxshi. Sizga juda munosib mukofot topdim. Men bilan yuring. Mana bu eshikning orqasida nima borligini bilasizmi? Yo'q, bilmayman taqsir. Bu saroyga ilgari kelmaganman. Kelgan bo'lsam ham, faqat sizning xonangizga kirganman, xolos. To'g'ri, to'g'ri. Lekin ishonchim komilki, eshik ortidagi mukofot sizga juda ham yoqadi. Eshikni oching. Yo Alloh. Bu qanaqa kitoblar? Bu yer Dorul Kutub, kitoblar uyi Ibn Sino. Men ham ilmni, ulamolarni yaxshi ko'raman. Bugundan boshlab shu yerdagi barcha kitoblar sizning ixtiyoringizda. Qachon Ibn Sino kelsa, to'g'ri kutubxonaga olib kiringlar. U kishiga xuddi meni o'g'limdek muomala qilinglar. Men uchun juda katta sharaf bo'ldi, hojam. Siz shunga arziysiz Ibn Sino. Allohga shukr, sog'ayib ketdingiz otajon. Alhamdulillah. Shunday yosh, kuchli tabibni topib kelganing uchun rahmat o'g'lim. Buxoro ahli bu yosh tabib bilan faxrlanadi. Ibn Sino, otamni davolaganingiz uchun sizga mingdan ming rahmat. Sirimni saqlab, menga vaqtida tanbeh berdingiz. Sal qolsa xatoga yo'l qo'yarkanman. Shunchalik izzat ikrom qilganingiz uchun sizlarga rahmat. Bugun hayotimdagi eng quvonchli kun bo'ldi. Ha, bu kutubxona Ibn Sino uchun haqiqiy xazina bo'ldi. Ibn Sino bu xazinani qachonlardan beri qidirib yurgan edi. Chinakam ilm ma'rifat xazinasi.